Assalomu alaykum do'stlar. Agar siz qizg'in skeptik bo'lsangiz, bugungi kunda siz o'zingizni odatiy tushunchalaringizga shubha bilan qaraysiz. Chunki biz eng tushunarsiz, mistik, paranormal va butunlay rad etuvchi mantiqiy daqiqalarni tanladik. Keling, yaxshisi ushbu videoni oxirigacha tomosha qilib, keyin hamma kommentariyada o'z fikrini, qaysi haqiqiy va qaysi fake deb yozib qoldiradi. Kelishdikmi do'stlar? Unda videoni boshlashdan oldin like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'ying. Klikni unutmang. O'ylaymanki, hech kim bunday g'alati organizmning kelib chiqishini tushuntirishga qodir emas. Bu jonzot toshlar ostidan sudralib chiqdi va barcha guvohlarni hayratda qoldirdi. Ba'zilar uni yirtqich hayvon deb o'ylaydi. Sizchi? Siz nima deb o'ylaysiz? Mana yana bir tushunarsiz mavjudot. Yaxshilab qaraganda bu mayda qurtlar bir vaqtning o'zida alohida mavjudotlar va bir vaqtning o'zida bitta organizmga o'xshaydi. Men bu sirli mavjudotni ko'rgan odamning o'rnida bo'lishni xohlamayman. Ehtimol haqiqiy rusalka mana shunday ko'rinishga ega bo'lsa kerak. Agar men buni ko'rmaganimda, men bunga aniq ishonmagan bo'lardim. Agar ko'zlarim meni aldamasa, unda bu haqiqiy zombi. Bu kichkina yirtqich hayvon Uzuklar hukmdori filmidagi Gollumni juda eslatadi. Ehtimol barcha afsonalar va ertaklar yolg'on emasdir, balkimi? Kimdir tortishish kuchini boshqaryapti? Yoki bu itlar ucha oladimi? Rostini aytsam, ko'rganlarimga boshqa izoh topa olmayapman. Bu kadrlarni ko'rib yuragim ikki baravar tez urdi. Chunki bolalikdagi dahshatli tushlarim haqiqiy bo'lib chiqdi. Haqiqiy yirtqich maxluq o'rmonda kimningdir yo'lidan chiqib qoldi. Uchar odamlar, uchar itlar, uchuvchi jismlar, biz buni barchasini ko'rdik. Lekin endi uchuvchi mashinani ko'rganimdan keyin o'ylaymanki, meni boshqa hech narsa ajablantirmaydi. Hayvonlardagi genetik mutatsiya mana shunday ko'rinishi mumkin. Juda qo'rqinchli ko'rinadi, to'g'rimi? Ushbu ayol uyda yolg'iz edi va erini ishdan qaytishi uchun kechki ovqat tayyorlayotgan edi. Lekin to'satdan kutilmaganda narsalar o'z-o'zidan harakatlana boshladi. Bu albatta odam emas, lekin kimligini ham aytish qiyin, lekin bir narsa aniq. Shunga o'xshash narsani ko'rganda orqaga qaramay undan uzoqroq qochish kerak. Videoning sifati pastligi uchun bu darhol aniq emas, lekin diqqat bilan qarasangiz, ajdaho siluetni aniq ko'rishingiz mumkin. Agar siz qo'g'irchoqlardan qo'rqsangiz, endi bu bejiz emasligini bilasiz. Yaxshisi bunday shubhali o'yinchoqlardan uzoqroq bo'lish yaxshiroqdir. Bu maxluqning tanasi odamga o'xshaydi, ammo shoshilmaslik kerak. Chunki bu uning befarq odamlarni o'ziga jalb qilish uchun niqobdir balkim. Chuqur dengizdan chiqqan dahshatli jonzot tasodifan qirg'oqqa chiqib, ommaviy bo'lib, oddiy odamlarning ongiga ko'plab savollar tug'dirdi. Amerikaning kichik shahri ustidan to'satdan uchburchak shakldagi nillo paydo bo'ldi va keyin ko'p odamlarda vahima qo'zg'atdi. Ulkan hayvon kilometrdan kilometrni bosib o'tmoqda. Lekin maktabda biz bunday ajoyib o'lchamdagi hayvonot olami vakillaridan bunaqasi borligi haqida o'tganimizni eslolmayman.
Ushbu videoda ma'lum bir mavjudotning osmondan tushish vaqtini ko'rsatilgan. Монстр, гуляющий по темным улицам. Вот это то, что действительно пугает. Hurmatli do'stlar, komentariyada albatta o'zingizni buyuk fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Va agarda ozgina bo'lsa ham video roligimiz yoqqan bo'lsa, unda like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang.